زوز استاس نوج اسرائیلی ۳۰۰۰۰ سال ار که افڭن ماه اپلاین shoots در افغانی منح przداشت گذر bisog desarrollo ق ExcelKK ما به قسمت درری لبنیم تو و gods بودن؟ سفروزار مفرفش شاهگARE افروسی ک annage qatse qilaman hurmatli azizlar mashinasi borlar kelib ana shu karte detailing optik mashinalarni jiroyli qilib olinglar mazah qedavsizda jamurj mashhur aktyorligisasan ushga Sharma turmosh o'rtog'i Virat Kohli ni ko'tar olishini namoyish etib va channellar orqali oldirdik <мес> Зевара <мес> Назархон Тошкента <плодисмент> Юйни Козатта Кто-то -а. -а. Кто там поет Чуть не упала я, кстати Ах, диванечка Кто поет? Ой, привет, как вам? Бедворненькая единочка апуямоя haligi muhammad solih bilan man ota onamga quloq solmaymanku agar mani fikrimga qarshi chiqsa quloq solmayman haqqim bor chunki qur'onda yozib qo'yibdi agar haqiqat qilmoqchiligingizda kerak bo'lsa ota onangga ham qarshi chiqishing mumkin degan joyi bor ya'ni shunaqa ma'noda bu ota onami mayli onam norozi bo'lmasin deb xotiningni nohaq de masalan to'g'rimi oyim nima o'zbekcilikda boru oyim nima bo'lsa, desa shu bo'ladi to'g'ri man aytmoqchi onalar nohaq bo'ladi lekin onalar ham nohaq bo'ladi otalar ham nohaq bo'ladi buni o'zbekchilik, deb tavaluo'zbekik kechagi murojaat, murojaatnomani eshitdik uni eshitib butun ota, oila a'zolarimiz qattiq aziyat chekdik bu nima degan gap bo'ldi Сен vatanı хаин deyip hesaplağın bir iplastın алдына varırsan Muhammed Salıf deyken. Ama sen ondan nümeni kütüp vardın. Sen onun aldığına nüme maksat da vardın. Sen şunun aldığına barışın için bir sana aksut bergen anayının dünyaya getirgen adamın bir ak fatihasını aldın mı? Yaşılardan bir mesele soradın mı? Biz başım çare gitip Ekevkelerin, apa singillerin her memiz kısımda tıkmız. Seni bunun bir acayip bir sənətkar bulup yetişinde hem mə aile azalarımızın sistemimiz kette. Şu maksatda, şu niyette senin sənətkar kılganımız yok idi. Ama gildeki, yurtdağı, abroyun, etibarın bir Uzbekistan'ın erke oğlanı bulup gülüydün. Hatta niyetdeki bir yaramaz insanlardan Ava hep gəbbiğine girdin mi? Bizi hiç düşünmeyi kaldı. Gəbbiğine girdin mi? onların təsirine düştün mü? Mənim şimdi sənətli taşar. Iı, Nümak kılıp yürgənini bilmədim. Özünün bilməsən gerek. Oldum ben şu Özbekistan'da bir kavaklıdır. Özünki bir partiyaya gəl. Azab oldun. O Parti'ye dəgilər senin bütün abroyundan faydalanış için. Mən şöyle de aittim sana. Senin abroyundan faydalanış için. Senin muhlislərindən faydalanış için, senin e, kediğindeki adamlardan faydalanış için senin izin verip şu Bular Partisi'ne elza kıl, kılıp aldılar. Lakin yakışıyor ki, adamına inanın, her birine kulak tutup bu partiyeden gözünün hakkını bile çıkıp gittin. Şimdi, e, şu, keçegi müracaatindeki, yani ilk er Partisi'ne elza buldun diyen, hava, her birine, her birine bize hiç kandik, e, hezim kılalımayı oturtmuşuz. Bütün ailemiz, Ава, сәлі асымаға түшіп қалды. Хәтті шыңдай енді, шыңдай өзім шыңдай сұқылып отырпан, мен саңа ұшаған бір вәті ақайынның аудына баратын, баланын тәрбейлеген үң үйдіп мен. Місі сені шыңды түреміз, ава, әлемен бақыт барында. Beşi yoldan kayıp bütün aile ezalarımız bilen sizinle yalınıp yalvarıp soruyoruz. Bu yolundan kayıp çakayın gir. Kayıp. Ama bir, bir asıt birgen ana sıfetindeki bütün geplerimizin sözlerinde, sözlerimde kabul kılasam diye niyet deme. Can oğlum ve şu hazırda yolunla kayıp. Alişir Osmanov'un boyluğu iki, 2020 yılında 5 milyar dolar yoksa. bu so'nggi yillardagi eng katta ko'rsatkich forbes jurnali 2021 yil bo'yicha dunyoning eng boy odamlar ro'yxatini e'lon qildi reytingda usm Holdings asoschisi va bosh aksiyadori alisher usmonov dunyo bo'yicha 99 to'qqizinchi o'rinni rossiyada 7 o'rinni egalladi forbes ma'lumotlariga ko'ra 67 yoshli tadbirkorning boyligi yil davomida sezilarli darajada o'sgan o'n uch butun o'ndan milliarddan o'n onda milliard dollargacha bu ko'rsatkich so'nggi bir necha yil ichida uning boyligi rekord darajada o'sganidan dalolat bermoqda tadbirkor Metallo Invest, Xiaomi va boshqa telekommunikatsiya tog'kon sanoati va media kompaniyalarining ulushiga egalik qiladi shuningdek u facebookning dastlabki investorlaridan biri avvalroq alisher usmonovning tuzilmalari jumladan megafon kompaniyasi o'zbekiston bozoriga kirib kelayotgani haqida ma'lum qilingan shuningdek alisher usmonov o'zbekiston xarid qilayotgan 1 million vaksinadan teng yarmini o'z hisobidan olib berish haqida xabar berilganda 2020 yilning aprel oyida usm holdings o'z aksiyadorlari rossiyaga yangi koronavirus infeksiyasini olib kirish va tarqalishining oldini olish uchun shtab kvartiraning ehtiyojlari uchun 2 milliard rubl ajratishini e'lon qildi iyul oyida esa usmonov o'zbekistonga sardobadagi falokatdan jabr ko'rganlar uchun yordam sifatida qariyb 10 million dollar ajratdi shahzoda va ilk marta ona bo'ldi aktrisa shahzoda va ilk marta ona bo'ldi bu haqda u instagramdagi sahifasida ma'lum qildi 49 kun avval mening qizim ranya dunyoga keldi deb yozadi aktrisa avvalroq aktrisa followerlarning savollariga javob berar ekan birinchi turmush o'rtog'i bilan ajrashib ikkinchi marta turmush qurgani haqida gapirgan edi mirzabek xolmedov yulduz usmonova rustam g'oyibov muhriddin va hosila rahimovaga hid qo'shiqlar yozib bergani haqida gapirdi sevimli telekanalining xayrli oqshom ko'rsatuvida el suygan qiziqchi mirzabek xolmedovning yaxshi shoir ham ekanligi haqida hikoya qilindi ma'lum bo'lishicha mirzabek xolmedov yulduz usmon va rustam g'oyibov muhriddin xoliqov va rahim va kabi vah mashhur san'atkorlarning hid qo'shiqlari muallifi hisoblanadi o'zbekiston havo yo'llari haqida film suratga olingan unda biz bekzod muhammad karimov bilan birga uchuvchilarni o'ynaganmiz amerikaga borib suratga tushganmiz shu filmda bir so'z bo'lardi ko'pkar haqida bos bos qamchi bos ot chopdir yigitga mos deb rok yo'nalishida işte ijro etganmiz she'rni <imitation> hosila rahimovaga taklif qilganman usmon azim surxoncha shevaga moslab bergan shu qo'shiq keyin mashhur bo'lib ketdi deya hikoya qiladi mirzabek xolmedov shuningdek mirzabek xolmedov muhriddin xoliqovning ey go'zal hit daronasining ham muallifidir mirzabek xolmedov ushbu qo'shiqni yigirma besh yigirma olti yoshlarida to'ylarda ijro etgan muhriddin akam ham qo'shig'imni yoqtirib qoldilar men aytsam maylimi deb so'radilar ha oling metrikasi bilan sizga dedim muhammad yusuf konsertlarimizga kelardilar shu qo'shiqni eshitib so'zlarini kim yozgani so'radi menga odamning qulog'iga yoquvchi yoqimli yoku, so'zlarni tanlabsan deb kitoblarni berdilar seni hech kim tushunmaydi meningdek deb yozib berdilar deydi mirzabek xolmedov muhriddin xoliqov mirzabek xolmedovning qandoq qilay xato bo'ldi oshiqlar deb nomlangan she'rlarini ham qo'shiq qilgan o'zbekiston xalq artisti yulduz usmonovaning bolajon yormisiz zolimmisiz kabi qo'shiqlarining she'rlari muallifi ham mirzabek